Ikkita mahsulotni limonga aralashtirib, yuz teringizga surting va super yorqin yuz terisiga ega bo'ling. Limon va limon mevalari terini tabiiy tozalash va oqartiruvchi xususiyatga ega hisoblanadi. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, sof limon sharbatini qo'llash natijasida yuz teringizni quritib yuborishimiz ham mumkin bo'ladi. Shu sababdan ham bugun biz sizlarga yuz terisini oqartirish va har qanday qora dog'lardan tezda xalos qiluvchi limonli aralashma haqida aytib o'tamiz. Bu niqobimizni tayyorlash uchun bizga limon sharbati, bodom yog'i va aloe vera geli kerak bo'ladi. Bir osh qoshiq yangi limon sharbatiga yarim osh qoshiq aloe vera geli va bodom yog'idan solib, yaxshilab bir xil massa hosil bo'lgunga qadar aralashtirish kerak bo'ladi. Tayyor bo'lgan niqobimizni har kuni kechasi uyquga yotishdan oldin bir mahaldan qo'llash tavsiya qilinadi. Niqobni tozalangan yuz terisiga surtib, ertalab iliq suv bilan yuvib tashlash kerak bo'ladi. Bu niqobni muntazam qo'llasangiz, juda qisqa fursat ichida yuz teringizdagi barcha dog'lar yo'qolib, yuz teringiz yorqin, oppoq va silliq, yaltiroq ko'rinishga keladi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.